Omina qizim, bu nima edi? Barakalla, tovuq. Sanab bering qani, qizim, nechta ekan tovuqchalar? Bir, bir, ikki, uch. Bolalar, shovqin solmaymiz. To'rt, besh, olti. Nechta ekan bu? Olti. Oltita tovuqchamiz bor ekan. Bu raqamimiz olti. Barakalla, qizim. Bu nima edi, qizim? Qurbaqa. Abdumalik. Nechta qurbaqacha bor ekan? Sanaymiz. Bir, bir. Ha, suvga tushadi. Bir, ikki, uch, to'rt. Abdumalik, jim o'g'lim. Besh, besh. Sanaymiz. Olti, ha, yetti. Bu yerda yettita qurbaqachamiz bor ekan, a? Ha, bu raqamimiz yetti. Barakalla, aqlli qizim.